Assalomu alaykum, obunachilar. Bizga Samsung корейский холодильник imizga, Samsung корейский холодильник larimiz hamma yo'q заводской holatda. Narxlarni oxirida aytamiz. Ko'ringda buni ichlarini. Ichlari o'ta tiniq holatda, tepalari холодильник, pasti морозилка, полка lari ham uchtalik bo'ladi. Hamma yo'q ideal holatda, ustalari ham kir chimon rang. Garantiyalar beramiz, umuman remont bo'lmagan. Buni narxini, aka, siz obunachilarga 2 million 200 ming qilib beramiz. Bizda yana bitta Samsung холодильник imiz, katta 500 litrli, ichlarini bitta ko'ringlarda, rangi ham zo'r, молочный rang. Ichlari ham o'ta tiniq holatda. Ko'ringlar ichlarini. Ichlari ham tiniq holatda. Hamma yo'q garantiya beramiz. Buni bo'yi 190 bo'ladi, eni 70 bo'ladi. Buni narxini 3 million 800 qilib beramiz. Bizda LG корейский холодильник imiz. Graduslarni ko'rsatib turadi bu yerda. Hamma yo'q ideal holatda. Buni narxini, aka, obunachilar 3 million qilib beramiz.